Assalomu alaykum. Hop, o'sha Spark'imizni tikib berdik. Propiskalarni ko'rsatib yuboring, keyin oldingi qiyinchiliklarimizni ham salonni ko'rsatib o'taman. Mana orqa shifkasi, ko'rasizlar, polniy bo'lgan. Kojini. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilib olasizlar, men ularni ham qo'sha qilib berdim. Polniy qilib berdim. Mana orqa stenalari, patlagochniklar ham qo'yilgan orqa stenaga. Ko'rasizlar, cho'tga chiqqan o'rtasi perforatsiya bo'lsa, mana taradna tonni ko'rasizlar, jigarni aralashtirib qilib berganmiz. Kimga shunaqa narsalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilib olasizlar, mashinani o'zi ham tak qo'y, mana o'zingiz keladi. 222 farat pesochni qo'yilgan, kojini poliklet tikib berganmiz, ko'rasizlar. Polni salon komplekti bir xil qilib berganmiz, mana bu Spark o'zining zavodskoy stenasiga berganimiz, beret yashqa koja tikib berganmiz. Endi mana barni ham ko'rsatib o'tsam bo'ladi. 200 tor bar qo'yib bergan edik bu mashinaga, ko'rasizlar, bir xil qilib koja tikib berganmiz, uchastlariga, yonlariga xuddi shunaqa jigar ham qora aralashtirib tikilgan. Sena putiga kojini qilib tikilgan, ko'rasizlar, komplekt bo'lgan hammasi. Ji bu mashinaga jentrani yengicha magnitofonini qo'yib berganmiz, ramkalarini yasab, qora glansiyaga bo'yab berganmiz, ko'rasizlar. Doda chiqqan haqiqatda ravon mashina Spark. Porsche rulga ravon emblemasini qo'yib, rulni ham kojalarini tikib, mana bu perforatsiya bo'yog'ini tonni qilib qilib berdi. Cho'tga chiqqan rul hammasi ishlaydi, bu yoq magnitofonga, bu yoq cruise control. Ko'rasizlar, tabloda yonida cruise control. Kubasi yonada o'chadi. Yurgandan keyin bu yoqni bosib ishlaydi. Dalni migat qiladigan signalga ulangan hamma narsa lipistoklariga ham. Xo'p, merz deflektorlar qo'yilgan, torpedka kojinli bo'lgan, polni qora gelyans. Barda cho'ni ham tepalarini ko'rasizlar, chokli tushirib qilib berganmiz. Xullas, polni bo'lgan, kimga kerak bo'lsa, Max tuningga bemalol murojaat qilib o'rasizlar.